Assalomu alaykum, kanalim obunachilari, kanalimga xush kelibsiz. Kanalda birinchi bo'lsangiz, obuna bo'lishni, like bosishni va ijobiy fikrlaringizni kommentariyada yozishni unutmang. Bekajonlar va qizlarjonlar, sizlarga tikuvchilikdan video qo'ya olmayman, sababi biz har kuni dokument tayyorlagani boryamiz. Juda ko'p zakazlarim va klientlarim telefon qilishyapti, tezroq bitkizib bering deb. Albatta harakat qilyapman va sizlarga ham yangi videolar qo'yib borishga harakat qilaman, lekin hozirgi kunda dokument tayyorlayotganligimiz uchun chok tikolmayapman uncha va bolalar bilan ertalabdan kechgacha dokument tayyorlab, kechda uyga boryapmiz. Hozirda ham dokument tayyorlash uchun mana biz ketyapmiz. Sizlarga qisman bo'lsa ham Kostroma ko'chalarini ko'rsatishga va dokument sohasidan biroz gapirib o'tkim keldi. Biz mana shu Vorga daryosining pastki tomonida Zavorga degan joyda yashaymiz. Shaharga o'tish uchun, ya'ni Kostroma sentriga o'tish uchun ko'prikdan o'tishimiz kerak. Hozirda mana ko'prikdan avtobusda ketyapmiz. Mana shu plashatkalarda yozda juda ham odam ko'p bo'ladi. Hozir kun sovib qolganligi uchun mana hech kim ham yo'q. Biz avtobusda ketayotganimiz sababi kaleskada yuramiz. Kaleskasiz bo'lamni hech ham evlolmayman. Menga kaleska juda ham udobni va oson. Shuning uchun kaleska oson bizga. Avtobusda o'zi chiqadigan, kaleska qo'yadigan joylari bor. Shaharga yetib keldik. Mana birinchi bo'lib sizlarga gulni ko'rsatdim. Hali kunga ko'rsatgan gulimdan bu boshqacharoq ekilgan gullar ekan va boshqa joyda. Biz hozir Kostromani univermagini oldida turibmiz. Bu univermag ichkarilariga kirmadik. Dadamiz pasport perevod qildirish uchun bergandilar. Shuni perevodini olish uchun ketdilar. Biz dadamizni bolalar bilan shu joyda kutib turibmiz. Dokument ishlari juda ham qiyin qizlar. Buni O'zbekistonda unaqa darajada bilmagandim. Rossiyaga kelganlar bo'lsa hammalari yaxshi bilishadi. Biz birinchi patent tayyorlab, 2 yil patent bilan ishlab yurganmiz. Har oyda shu 2,5 ming, 3 ming atrofida pul to'lab yurardik. Keyin daychaga ishga o'tganimizda RVP qilib bergan boshlig'imiz biz anketa to'ldirgan paytimizda yaxshiyam shu dokumentlari o'z hisobingga olasan deb yozgandik boshliqqa. Boshliq rozi bo'lganda yaxshiyam shu ish qilganimiz. Hozirda, ya'ni shu bugungi kunda juda ham xursand bo'lib turibmiz. Sababi qimmatlab ketgan, hamma narsa qimmat, 2 baravar, 3 baravar qimmatlab ketibdi. Hozir boshliq hisobidan qilyapmiz xo'jayinimga va menga. Farzandlarimizga esa o'zimizning hisobimizdan qilyapmiz dokumentni. Bizda RVP dokument bor edi. Hozirda biz vitna jitilistva, ya'ni 5 yillikka dokument tayyorlayapmiz. Rossiyaga keladiganlar bo'lsa dokumentlaringizga juda ham hushyor bo'lina, xatoliklarga yo'l qo'yilgan bo'lsa, biroz to'lashaqda tuzatib kelina. Yangi zaks qog'oz, metrika pasport olayotganlar ham xatolari bo'lib qolsa, e'tibor berib qayta-qaytadan dokumentingizni o'qib, keyin oling. Rossiyaga kelganlar bo'lsa, buni yaxshi bilishadi. Sababi dokumentlari xatosi mana shu Rossiyaga kelganda chiqib qolyapti. Biz ham 15 yil oldingi olingan zaks qog'ozimizda men ochestvam xatoligini hech ham bilmagandim. Biz RVP olayotgan paytimizda bilib qolib, O'zbekistonga qayta rasxod qilib borib, dublikatini olib keldim. Keyin bizga RVP berdi. Men zaks qog'ozimga qarab, katta o'g'lim metrikasini ham ochestvamda bitta harf adashib qolgan ekan. Muhammad Aminovna bo'lishim kerak edi. Muhammad Aminovna bo'lib A qilib yozib qo'yilgan ekan. Shuni dublikatini olib kelganman. Shuning uchun sizlarga aytmoqchimanki, qo'lingizga olgan dokumentingizni va yozdirayotgan paytingizda shu pasport stoldagilar ham xatolikka yo'l qo'ydirmasdan qarab yozayotgan paytlarida e'tibor berishingizni so'rayman. Bu juda Rossiyaga kelayotgan paytingizda, ya'ni boshqa davlatga ham o'zingizga qiyin bo'ladi. Hozirda damiz pasport perevodlari olib keldilarda va shu meditsinskiy qog'ozga kirib ketdilar. U joyga biz kirishimiz shart emas ekan. Bolalari qornini to'ydirib, men shu joyda bir joy chekkada salqinda o'tiribman.
Va sizlarga bir zarur gap aytib o'tdim. Agar kimdaki mana shunaqa pasportlarida, dokumentlarda xatoliklar bo'lgan bo'lsa, albatta kommentariyaga yozinglar. Mana ham kimi dokumentlarida xatoliklar bo'lganlarini bilishni xohlayman. Baribir bu juda ko'pchilikda bo'lgan. Eshitib ham bilganmiz ko'pchiliklari. Hozirda dadamız bir tamoshna chaqirgan ekanlar. Shu balnisani yuqori tomoniga ketdi. Biz rengingga borishimiz kerak. Shuning uchun o'sha tomonga ketyapmiz. Hozir kalyeskamizni taxlab mashinaga solamizda. Rengingga boramiz. Koronavirus bo'lganligi uchun hozirda mana shu kichkina bolalarimdan ham qon olishar ekan. Shuni hozir mana doktorda aytishdi. Majburiy ekan. Oldin o'g'limga 6 yoshligida ERVP qilgandik. Mana shu katta o'g'lim 6 yoshida ERVP qilayotgan paytimizda hech qanaqa qon topshirmagandi. Ya'ni onasini meditsinskiy qog'ozi bilan to'g'irlab qilib berishgandi. Endi hozirda hattoki mana shu kichkina o'g'limga ham qon topshirishimiz kerak ekan. Mana shu kichkina o'g'lim sheyda Rossiyada tug'ildilar. Tug'ilgandan keyin metrika berildi bizga bu joyda. Metrikasini olib 90 kun ichida agar bedarak registratsiyasi ushlab turilsa shtraf bo'lar ekan. Biz 40 kun deganda O'zbekistonga borib Namangandan pasport olib keldik o'g'limga, keyin registratsiyaga qo'yildi. Qizlar, hozir biz bu joyga qon topshirish uchun keldik. Oldin chegara ochiq paytida bu joylar juda ochiq bo'lardi, 5-6 ta, 10 ta odamdan keyin kirardik. Hozir mana hech kim yo'q, ochiritmas ekan. Va mana stollariga, mana shu joylariga o'tirilmas ekan koronavirusligi uchun. Mana o'g'lim ham qonun qoidaga amal qilishgan holda bolalarim alohida alohida o'tirishibdi. Dadamizni kutib turibmiz. Hozir biz kirib chiqdik bu joyga. Dadamiz kirib ketdilar. Mana qizlar, endi qon topshirgani keldik. O'g'lim yig'lab to'polon qilib yuborsalar evlomay qolaman deb dadamizni kirgizvordim. Lekin qizlar umuman yig'lamadilar, o'g'lim ko'z tegmasin ilohim. Sabr qilib kutib o'tirdilar. Uzi bilmayam qoldi shekilli. Nina sayilganini. Men qo'rqib yig'lavorsa deb kirmay turgandim. Bu joyga kirish mumkinmas ekan. Hatto eshikni ochib videoga olish ham mumkinmas ekan. Lekin bir amallab sizlarga ko'rsatish uchun videoga oldim. Eshik qirg'og'idan bo'lsa ham. Mantu degan emlash O'zbekistonda tibbiyotdan chiqib ketgan ekan, lekin mantu emlanmagan bo'lsa ERVP, ya'ni adashib ketdim, uzr, vitnojitelist va ololmas ekanmiz. O'g'limga ERVP bergandi mantu emlanmagani uchun, katta o'g'limga. Endi hozir haqiqatdan ham mantu emlash qilinmaganligi uchun o'g'limga ERVP vitnojitelist va bermaymiz, mumkinmas bu dedi. Biz hozir platniyga olib borib o'g'limni mantuga emlatib, uni spravkasini olib keldik. 4 kun 5 kunda spravka ish qog'ozi chiqar ekan, o'lchab uni yozib berishdi. O'g'limga ham mantu emlashini oldik. Kichkina o'g'limga hamma dokumentlarimiz bo'lganligi uchun, man ERVP bo'lganligi uchun o'g'lim alohida banisada kartada turadi. Va hamma emlashlarini mana 1,5 yoshgacha qoldirmay olib keldik. Va men bolalarimga ham davlat tomonidan pul olaman. 16 yoshga yetgunchalik pullarini ham, kompensatsiya pullarini va mana shu o'g'limni 1,5 yoshlik pullarigacha shu paytgacha olib kelyapman. Endi katta o'g'limni o'zlari kirib ketdilar mana. Mana ukamga o'xshab yig'lamayman deb xursand kirib ketdilar. Voy, qo'llarini teshib shu bolakaylari ham. Endi asli to'g'ri, shunaqa tekshiruvlar o'tkazib tekshirishgani yaxshi, ularga ham foyda, bizga ham foyda. Lekin avval ERVP olgan paytimizda umuman qon topshirmaganda bu o'g'lim. Endi hozir mana koronavirusga ham alohida dokument topshirar ekanmiz. Endi u dokument qanaqa bilmadim. U dokumentlarga boshqa kuni kelamiz. Bolalar bilan ko'p ham yurib bo'lmaydi ko'chada. Sababi bir pasda bular
zerikib qolishadi. O'yinchoqlar olib berdim, o'yinchoqlardan ham o'ynab zerikishdi, charchashdi, uyga ketish xohlashyapti. Bugungi qilgan ishlarimiz mana shu bo'ldi. Endi qolgan ishlarga qolgan kuni bitkazamiz. Biz kelmaydigan joylarga dadamiz o'zlari kelib ketadilar. Biz bu joyda ham qon topshirgani kirdik, lekin videoga ola olmadim, sababi zaryadimiz tugab qolgan ekan. Shuning uchun olmadim videoga. Qizlar, va nihoyat biz uyga qarab yo'l oldik. Yana avtobusga chiqdik biz kaleskalarimiz bilan va o'g'lim ham uxlab qoldilar. Uxlasalar kaleskada bemalol yotadilar. Endi bo'lgani mana bu tomonini ko'rsatib ketmoqchiman. Boya ketyotib yuqori tomonini ko'rsatgandim. Kastromani mana shu ko'priklari qizlar. E'tiboringiz uchun rahmat. Albatta o'z fikrlaringizni kommentariyada qoldiring. Albatta ertaga dam olish kuni sportivga tikib ko'rsatishga harakat qilaman. Like bosishni va obuna bo'lishni unutmang. Barchangizni Alloh asrasin. E'tiboringiz uchun rahmat, bekajonlar.